Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdunazar hoji bobomiz bilan bog'landikmi? Ha, bog'landik. Sog'misiz, salomatmisiz? Rahmat, rahmat. Avvalambor bugungi shukronalik kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, akajonim. Rahmat, rahmat. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan yoshingiz muborak bo'lsin. Joningiz omon bo'lsin, hamisha har doim oilangiz, yaqinlaringiz bag'rida o'ynab kulib yurish nasib qilsin Allohim. Otajon, bizga sizni jonidan ortiq yaxshi ko'ruvchi yaqin insoningiz tabrik xatlari yo'llagan ekan. Aha. Shu yaqin insoningiz kim bo'lishi mumkin? Endi mening oltita o'g'lim bor, bir qizim bor, 30ta nevaram bor, oltita nevaram bor. Qaysi hammasi tabriklayapti. Boyman, juda katta boyman, nevaralarim. Mashalloh, mashalloh, akajonim. Sizlarni yaxshi kunlar yetkazsin. Bizga sizni jonidan ortiq yaxshi ko'ruvchi nabirangiz Sardarjon akamiz tomonidan tabrik xatlari kelib tushgan. Sardarjonlarmi? Ha. Ha, bu ikkinchisi bo'ldi bugun desam. Mana yashash. Hamda ularga qo'shilib G'iyosjon o'g'lingiz ham tabrik yo'llagan ekan. Rahmat, rahmat, yashasin. Agar sizni qimmatli vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, mana shu tabrik xatlarini o'qib eshittirsam maylimi? Ha, tushunmadim. Qimmatli vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, mana shu tabrik xatini o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli, qizim, xo'p. Assalomu alaykum, men uchun qadrli bo'lgan mehribonim bobojonim. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Bizga ham sizdek hoji ota bo'lib yurishlik, sizning yoshingizga yetishlik nasib qilsin, bobojonim. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizning baxtimizga har doim sog' salomat bo'ling, bobojon. Niyat qiling yomon bo'lmasin. Orzu qiling armon bo'lmasin. Alloh yo'lingizga omad bog'lasin, dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, bobojon. Rahmat. Alloh uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch hamda bir-biringizga ishonch ato etsin, bobojon. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deb qolaman, deb o'z tabriklarini yakunlagan ekan. Rahmat, yashasin. Bobojon, bizning ovozimiz yozib olinmoqda. Nabiralaringizga, farzandlaringizga dilnomalaringiz bo'lsa, ular sizni eshitishadi. Aha. Marhamat. Ey Allohim, shu kunlarga yetkazganiga shukur. Farzandlarim, o'g'illarim juda bir-biriga inoq. Bitta mayizni to'rtga bo'lib yeydiganlardan juda bir-biri bilan izzat hurmatli. Kelinlarimiz undan ham yaxshi, bir-biriga juda izzat hurmatli. Bir-birini ovsinimiz, opa-singilday bo'lib ketgan. Nevaralarimiz ham Xudoga shukur, oldi farzandli bo'lib ketdi. Xudoga shukur, oltita chevara bor. Hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Allohim oilamizda ular ham hojatda hojat bo'laversin. Doim ishlarini rivojini bersin. Doim qo'shganlari bilan qo'sha qarsin. Baxtli bo'lsin. Doim sog' salomat bo'lsin. Juda minnatdorman. Katta rahmat sizlarga. Shu yerga hozir sala armiyaga birga xizmat qilgan og'ayni o'tiribdi, hoji onalar, hoji otalar. Shular nomidan ham shu farzandlarimni tabriklayman. Mashalloh, akajonim. Boshiga sog' salomat yuraylik. Hammamizga sizdek hoji ota, hoji ona bo'lib yurishlik nasib qilsin, ilohim. Rahmat, shunday bo'lsin. Siz ham sog' salomat bo'ling. Kuyovli bo'lgan bo'lsangiz, qo'shganingiz bilan qo'sha qarang, baxtli bo'ling. Kuyovim bilan hojlarga borish nasib qilsin. Doim sog' salomat bering, elni hurmatini doim qilavering. Katta rahmat sizga ham qizim. Ilohim, aytganingiz kelsin. Kutilmagan qo'ng'iroqdan xursand bo'ldingizmi? Kutilmagan qo'ng'iroqdan xursand bo'ldingizmi? Albatta, ya, albatta bu ikkinchisi oldin ham xuddi shunday bir o'g'limiz. Bu nevaram. Uni haligi nasib bo'lsa. Ularni uylantiraylik, to'ylarga kelinglar nasib bo'lsa. Mashalloh akajonim. Biz ham o'z ijodiy jamoamiz bilan sizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Tug'ilgan kuningizni yaxshi nishonlang, yaxshi o'tkazib oling bobojonim. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p. Xayr, salomat bo'ling. Xo'p, qizim, sog' bo'ling, mayli. Boshi bismillah, xolis niyatim hamroh, nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman, borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman, jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz, onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz, onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Shu o'y tark etmas meni, bu fursat kutmas meni, tavof qilib Makkani, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.